Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlarga bugun, xudo xohlasa, mahsulotlarimizdan ko'rsatib o'tishimiz. Mevalar keldi. Assortiment hammasidan bor, xudo xohlasa. Ko'rib kuzatib boringlar, baholari bilan tanishtirib beramiz. Bananimizga keladigan bo'lsak, 19 ming so'm, ajoyib narxlardan, yana arzon, 19 ming so'm. Pomidorimiz 23 ming so'm, bodring 33 ming so'm. Kiviga keladigan bo'lsak, 27 ming so'm, iri irine ajoyib kivilar. Bir de 6-7 tane kaldı. Bu 25 ming so'mdan beramiz. Nashotilarimizga keladigan bo'lsak, ajoyib mazali nashot uzra, suvli ajoyib narsalar 20 ming so'm. Yine bu Fanta apelsin 13 ming so'm. Eng arzon apelsin 13 ming so'm ina. Almamiz 15 ming so'm. Suvli alma, ajoyib qizildama. Bunisi 16 ming so'm. Yine narxi. Bu ham ajoyib narsa, simirenga 14 ming so'm. Ko'k almamiz ham 15 ming so'm. Xurmomiz 9 ming so'm. Mandarinlar ham keldi, 23 ming so'm. Shirasi ham ajoyib narsa. Medovkalarimiz ham iri iri ajoyib narsa yine. Yaldiraman. Shirasi ham zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. 30 ming so'm. Arzon, xudo xohlasa. Доставка larimiz ham bor. 200 ming so'mdan o'tsa, xudo xohlasa, доставка etib beramiz. Yine kedilarimiz ham bor. Kedilar kilosi 5 ming so'm. Kola, Fanta deysizlarmi, energetik deysizlarmi, xohlaganlaringizdan bor. Yine sharbatli. Bu suvimizga keladigan bo'lsak, bu zamcha bu. Ajoyib narsa. Ichsang, чисто shuni ta'mini beradi. Ajoyib. Tavsiya etaman, iching. Girbek. Bu ham чисто girbek ta'mini beradi. Ajoyib narsa bu ham. Bularimiz trofik, ana dinay. Hamma narsasidan bor, xudo xohlasa, kelaverasizlar. Kola firmani nosi kerak bo'lsa, hammasidan bor. Kolasi, Fantasi, dushesi, hamma narsa. Yine 2,5 litrlik kolalar keldi. 2,5 litrlik kolalar ham 18 ming so'm. Bu yan tarafdagi assortiment ham ko'raverasizlar. Chakka chukkalar ham yine paketlab qo'yibmiz. 30 ming so'm, 30 ming so'm, 30 ming so'm, 25, 10 ming so'm, 25 ming so'm. Sovg'alar ham keldi. Sovg'alarga keladigan bo'lsak, bular 15 ming so'mdan, ajoyib narxlar. Kompyuterlarimiz ham bor. Mana suvlarimiz ham shular suvlar. Qatiq deysizlarmi? Qatiq ham ikki xilisi bor. Bunisi 11 ming so'm, bunisi 10 ming so'm. 10%, 9% da. Sosiskalar, kolbasalar, sutlar, домашний qatiq ham bor, limon ham bor, xudo xohlasa. Erollar 5 mingdan. Ko'rib turganingizdek ishbajlar bor, xudo xohlasa. Kelaverasizlar. Aytganimdek, доставка miz bor. Доставка miz bor, xudo xohlasa. 200 ming so'mdan yana o'tsa, доставка etib beramiz. Обязательный bor. Murojaat etaverasizlar. Biza xizmatda, xudo xohlasa. Yog'larimiz ham bor. Yog'larimiz, xudo xohlasa, hozir ozroq, endi xudo xohlasa ikkalamiz. 1 litrlik shimish yog', 2 litrligi, 1 litrligi 22 ming so'm, 2 litrligi 45 ming so'm. Bu российский zalot ajoyib yog', quyi yog' 110 ming so'm. Ajoyibroq yog' bu ham shimish yog'. Ajoyib narxlarda 110 ming so'm, доставка etib beramiz. Klaster ham keldi. Oliy paxta yog'i. Bu ham 105 ming so'm. Ajoyib narxlarda, xudo xohlasa, aytganimdek, tovuq go'shtlari ham bor. Tovuq go'shtlari, bayraklar 45 ming so'm, tovuq go'shtlari 40 ming so'm. Preparatlar ham hamma turidan bor. Isvent deysizlarmi? Soda sovun, idish tovoq yuvadigan, batareya, non soda, ferilar, shampunlar. Navot, hamma narsa bor, xudo. Sizdan murojaat, bizdan xizmat. Aytganimizdek, доставка miz бесплатный. 300 ming so'mdan o'tsa, olib borib berishligi yo'q. Adresimizga keladigan bo'lsak, adresimiz Kerbekda. Men tarafimiz yo'ldan, katta yo'ldan kirib kelishi. Men tarafimiz demir yo'ldan kirib kelishi. Halol Market Kerbekda. Tilib tursangizlar, adresini tushuntiramiz yaxshilab. Sog' bo'lasiz, omon bo'lasiz.